Turkiyadagi Uyg'urlar Xitoyning Tojikiston orqali Turkiya doiralariga besim tushirib Uyg'urlarni qaytarib o'tmoqchi bo'lganligi ilgari surildi. Yaqinda Zinnatkul Tursun ismli bir Uyg'ur ayolning 2 farzandi bilan Tojikiston orqali Xitoyga qaytarilishdan keyin Turkiyadagi Uyg'urlarda Turkiyadan qaytarilish andisi kuchaygan. Bu yil 7-oyda Zinnatkulning qaytarilganligiga doir xabarlardan keyin bir-biri bilan ziddiyatli bayonlar berilgan edi. Ko'chmanlar idorasi Zinnatkul Tursunning uzun muddatli iqomatning shartlariga tushmaganligi uchun iqomat iltimosining rad qilinganligini, lekin Zinnatkulning Turkiyada bolalari bilan birlikda yashayotganligini bildirdi. Lekin Sharq Turkiston Majlisi raisi Seytumturk Yevropa xabarlarining ziyoratini qabul qilganda 30 yoshli Zinnatkul Tursunning 27-iyun Turkiyadan Tojikistonga, u yerdan Xitoyga qaytarib berilganligini va hozir turmada ekanligini, bolalarining mo'misiga berilganligini aytdi. Sharq Turkistonda madaniyat qirg'inchiligi ilib berilayotgan Xitoy Uyg'urlarga qilingan zulm va din dushmanligini Tungan musulmonlarga kengaytmoqda. Zimiston to'rining xabar qilishicha, Tunganlar to'plashib o'ltiraqlashgan Gansu o'lkasi Vinan shahri Dongguan bozorida Xoymin maydoni va Xoymin ko'chasi o'zgartib yasalgan. O'tgan yili oktyabrda maydonning o'ttirisidagi islom uslubida selingan qurilishlarning cheqilib, o'rniga Xitoy madaniyati va butxonaga simvol qilingan qurilishlarning selinganligi, arabcha yoziqlarning o'chirilganligi o'ttirg'a chiqdi. Amerika hukumati yangi bir belgilama orqali ko'chmanlarga davlatdan yordam berishni to'xtatdi va urush ruxsati bermaydi. Oqsaray e'lon qilgan yeziqcha bayonotda Amerikalik bosh topshiruvchilarga va yordamga ehtiyojli kishilarga ajratilgan farovonlik yordamlarini qo'g'dash uchun yangi bir belgilama chiqarilganligi bildirildi. Yangi belgilama asosan yordamga ehtiyojli ko'chmanlarga davlatdan yordam berilmaydi. Turish ruxsati ham berilmaydi. Xitoy şirketlerining Yevropadagi setib olish va qo'shib olish faoliyatlarining hajmi bu yilning tunji yarmida 2018-yildagi o'xshash mezgilga selishtirganda 84% tuvallab 2 milliard 400 million dollarga tushgan. Nazorat qilish va maslahatchilik shirkati IE Xitoy şirketlerining Yevropadagi setib olish va qo'shib olish faoliyatlariga doir 6 oylik bir doklad e'lon qildi. Dokladga asoslanganda Xitoy şirketlerining bu yilning oldingi yarmida elib borgan soni o'tgan yilning o'xshash mezgildagidan 25% ozlab 81 ga tushib qolgan. Yamandagi Eron qo'llayotgan Vesila Saudiya Arabistonining g'arbiy janubidagi Jazan viloyati chegarasiga to'p o'qi hujum qildi. Voqeada Saudiya tarafdan o'lgan yoki yaralanganlarning yo'qligi bildirildi. Vesilaga Tava Al-Masira kanalining harbiy manbalariga asoslanib bergan xabarda Saudiya Arabistonining Jazan viloyati chegarasidagi Toval chegara eg'izi atrofidagi harbiy nishonlarga to'p o'qi hujum qilinganligi bildirildi. Hujumda bir harbiy avtomobil zarba uchirgan bo'lib, Saudiya Arabiston askarlaridan o'lgan yoki yaralanganlarning borligi aytilgan bo'lsa-mu, lekin aniq son berilmadi. Saudiya Arabiston doiralari bu haqda bayonot e'lon qilmadi.